bismillahi rohmani rohiym assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmamizni ko'rish qarshi olamiz mana abdulloh Yalqun. qadrli ko'rirmanlarimiz bugun 2023 yil 11 iyun yakshanba har yakshanba kuni at bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan ma'lumotimiz sharq turkistonga aloqador bo'lsin yoki dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni qisqa analiqan shaklda huzuringizga sunib unaqda oldi bilan bu haftadagi muhim xabarlarimizning mavzusiga bir ko'z yugurtib o'taylik tayvan bilan amerika tunji turkmdigi kelishimini e, imzoladi mavzuli xabarimiz turk davlatlari tashkilotining mablag' fondi qurildi mavzuli bo'ldi. va xitoy mudofaya ministri xalqaro jamiyatga ta'kid soldi mavzuli xabarimiz Shundaqla qilib vazifaga o'tirish marosimiga Uyg'urlar uyg'urlarni taklif qilindi mavzuli qilindii va arab ellari ishtifoqi vakillari sharq turkistonni ziyorat qildi mavzuli bo'ldi va Xitoyning uyg'urlarni xo'rlash qilmishini surishtirish taklifi sunildi uimiz va amrika yana amirika yana bash xitayni jazolaganligini e'lon qildi mavzuli xabarimiz va lager shohidlari finlandiyada xitoyning jinoyatlarini to'nishtirdi mavzuli xabarmiz shundaq qilib xitoy sharq turkistondagi rayun hukmini o'zgartdi xo'sh unda bo'lsa bu hep dedi ki, hâbrimiz, имзалады. bilan amerika tunji turkumdagi kelishimini imzoladi күн ko'rmalarimiz albatta tayvan masalasi hech kun tartibidan tushmayyotgan bir masala xitoy davomibu tayvan bilan har qandaq munosibat qurgan davlatlani munosibatni o'zish uchun butun terischanliini ko'rstib qaqshab bayonotlarni e'lon qilib bu bilan bir xitoy xitoyning bir parchisi bir xitoy siyosatini qabul qilishing kerak deb bu safsatin dunyoga s bir paytda butun dunyodagi nurg'on davlatlar tayvan bilan nurg'on xilma xil munosabatlarni o'rnatib o'rin bu bushui jumlasidan bir xabar tayvan bilan amerika savdo albatta bundan burun savdo kelishimi yo'qmi albatta bo nurg'on kun suri yuqurlab n teximiz zich bo'layotgan bir munosabat masalasi bo'lib o'tadi sayvan bu kelishim imzolangan lekin tayvan amerika hamkorligining tehimi quyuqlashishni umid qillii bildirdi tayvan amerika yigirma birinchi asr sada tashabbusi kelishimi aslida bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yildan buyon tayvan bilan amerika o'rtrasida imzolangan eng mukammal sadiy kelishim bo'lib bu kelishim orqali tayvan amerika iqtisodii ko'p bo'shliqyib qolmay balki savdo taraqqiyoti shunali tayvan va asosliq sado sheriklari uchun yangi muhit muhit barpo qilishga kuch qo'shidian imzolangan kelishimni bula bildiridi tayvanni bildirishcha tuni turkumdaki kelishimlar tаmoja bosh qurish o'rta kichik korxonalarga sododa qulaylik yoritib e, e, berish masalasi qatorlik e, bash sohani o'zichiga ldianimzolangan fatiqindiyana albatta boshqa turdiki solarnioyolg'on shaklda bu kelishimninti kengaytirldi bildirildi tayvan prezidenti mazkur kelishimnaekin amgak muhit dehqonchilik raqamlik savdo davlat korxonalari va bozor egiliksiz siyosat va amaliy harakat qatorli yetti masalada davomli suhbatlashidm bi arkin savdo kelishimi imzolangan lekin tayvan bilan amra kelishim uhim asosga ega shundaqila tayvan iqtisod va savdo ishxonasi bu kelishim haqida tayvan amerika iqtisodiy va savdosia puxta qonuniy asos bu kelishimnii kalgusida teiu kan savdi kelishim yuzlanishiga qarab taraqqiy qilish erishidiqi hamda tayvanni bu sohaga umumyuzlik ishtirok qilishig'a yordam berdi g'allaqani bildirdi xo'sh yana bir xabarimiz kelayli Türk dövlətlər təşkilatının məbləğ fondu quruldu. Əlbəttə bu həmimizni bütün ə, türk cümhuriyyətlərindənki bəndə bir birləşçi düşmənlərimizni hər xil vəhimə salğan, qorxunç qısağan, türkləri xoşhallandıran bir addım. Bunun günsürü Türk dövlətlər təşkilatı qurulğanın təad artıq hazirgəçə hər qitim içilə iç, iç, iç yığılradı ki, mövzular olsun.

rasmiy təsdiqdən o'tib hammasi şəkildə tarixi, түрік dünyasındakı tarixi bir boshlinish bu fondni qurilishi shundaq analiz qilinyapti hozir bu fondni qurg'uvchilar albatta turkiya ozarbayjon qozog'iston o'zbekiston va ibarət 5 besh davlat dastlabki bu 5 dövlət hər bir dövlət 100 milyon dollarni mablag' 500 milyon

iqtisod savdo qatnash va energiya qatorli sohalardagi hamkorlik tex ilgari surildiein fondning markazi istanbul e, istanbulda bo'lib tashkiliy ishlarda istanbul asosliq e, rol o'yno'uchi bo'lganligi e, bildirlyadi albatta bu tashkilotning qurilishi turkiya o'zining bu qarindosh turk jumhuriyatlarini bir yorga olib kelib kuchli bir ish qilish haqida

xitoy qarshilish emas dialogni xohlaydi degan buni de yotgan xitoy bir kun burun amri davlat mudofaa ministri lloyd oston bilan ko'rishishni rad qilgan xitoy singapurda buni bir kun keyin so'zigan so'zida buni de kelib xityko'rin rad qылган xiтай ko'rishayli deb tursa aa yana unikiaa o'ziniki sap satisiн sotib yda aloqida savollarga javob berib nima uchun ko'pchilik o'tirib qo'ygan butun masilla masalan rainniki masallar bo'lsin boshqa davlat nurg'un davlatlarniki maslanga kei bu randa o'tganekin boshqa davlatlarni havo tavaliki va dengiz tavaliki atrofida emas balki xitoyni havo tavaliki va din'iz tavaliki atrofida yuz berdi butun masilla javobi aniq emas asli san beshan bo'anekin

prezidentlik 28 keyin yigirma sakkizinchi may qayta o'tkazilib prezident erdog'an bu yerda rasmiy raqibini yengib saylangandan keyin tunji ikki kuni o'tkazildi marosim asli birinchi kuni turkiya buyuk millat turkiya parlamentida erdog'an kelib u yerda millat parlament bu shanba kundigi faaliyet juma shamba butun dunyodan rahbarlari qatnashdi qoralpoqarmasdan turk o'n olti kirish ilom ardog'anning kirishdiki saroy poytaxt anqaradi saroyda o'tkazildi kirishdiki o'n 16 turk davlatniki turkiya perzidentlikshu davlat şu devlet olti yulduz 16 shu o'n olti tarixda qurilgan o'n olti davlat moshuni ichida uyg'ur davlati va qoraxonlar davlati va ko'k turuk bizim bayraklarımız tarafından bu aşağıdan bu bir e, özününki, ki Türkiye'nin ki kançılık çunkur tarihi ilişkilerini dünyaya resmi mürasimlerde bildirip kilovatlarında Erdoğan uzun yıllardan e, bu kirip, e, elbette, bu yerden kirip elbette nurgun bu vezipe ötküzüş yani vezipe başlaş mürasimlerde dünyanın nurgun devletlerinden Nurgun Mihmallah katnaştı işte, mesela Şimali Atlantik Akti e, Teşkilatı başka bir

və başqa arab dünyası rəhbərlər qətaları 78 dövlətin prezidentləri ə, və prezident yardımçıları, məmurları deyəndik və nurgun dövlətlərdən, təşkilatlardan nəhayət çoxsanda tarixi nurgun analizlərdə Türkiyə Respublikası qurulğan tarixdən buan bu dərəcədə kan köləmdə dövlət rəisirlə qatılıb təbriklənən bir mərasim buğmadan deyə Türkiyədəki təraət qulada bu bildiri var, çünki nurgun ə əla bir dəğdə-dəğlik ötküzüldü bu fəaliyyət. Əlbəttə bu fəaliyyətə Türkiyədə küçlük fəaliyyət qılıb otqan təşkilatlarımızdan Xalqara Şərq Türqustan Təşkilatlar Birliyi rəisi Hidayətullah Oğuzxan əfendi ilə Şərq Türqustan Ölümlər Birliğinin sabiq rəisi doktor Ataullah Şəhyar ustazımız

Biz fakat Türkiye'deki ıı, devamlı devam mahsulü Türkiye'deki halık nanlam diye e, ıı, karaydıgan, şu nanlam işini kıldığan emez. Belki bu kıtımlık sayılamda biz manevi ıı, küçük şekilde şeklinde yaş biz ulan dua kılıyor Türkiye üçün dua kılıyor Türkiye üçün nurgun arzu, ümitlerini kütüyor bütün ıı, ta bizden diğerden tatip varlık ıı, mezlum e, ıı, diyarlardaki butun xalqni duosini oldik shular uchunmi xizmat qilamiz degani takidlidi va bu marosim oxirida turkiya ziyonat ishlari boshqarmasini raisi professor doktor ali alboshni duosi bilan ta'sirlik duosi bilan oxirlashdi murosim xo'sh xayrlik bo'lishini umid qilamiz hammalar uchun albatta arab aistifoqi vakillari sharq turkistonni ziyorat qildi numissiz xitoylar o'tgandamu bir muncha

qatnaşqan şulay kərgənləri bu fürsətdən faydalanıb ki, özəmənə bir tə'tir təşviqatını bu yerdə yalğan təşviqatını qılıb olaydıb. Şaqqıdlan bulanı bizim vətən Şərq Türkistanın ürümçi Qashqar bu yerdəki ilgəri qəndə öməkni şaltına ala tayarlaşdırıb qoyulğan bu rayonların səhnələrinə aparıb ziyarət qıldırıb özüninki qəndə təraqqi qıldırıb atkənlikini atalmışdı. Bu xalqdan qəndə yaşayır qalığının şunıq tayarlaşdırıb qoyğan

Arab devletinden Mısır, Saudi Arabistan, Aljeriya, e, Muşu bulanın ki devamlı Hıhtay tarafta Arab Arâb devletleri yani e, Şinyan'a meselelerde ezelden adil meydanı saklap geldi. Ay bir çare. Hıhtay dünyanın harika iskiyelerdeki dostlarının, dostlarının Şinyan'ı ziyaret kılışını ve körüp bekışını karşı aldı. Hâldem, ama müstakil sen arlaşma, ben üzen berip, sen ruhsat kıl, nurg'un davlatlar buni talab qilyatdi hatto turkiya ham buni talab qilyotidi yillardan buyon san mana sezib bermaysan xaridini e. biz boramiz bormiz ko'p boramiz biz xohlagan yerda erkin qilamiz desa hozir ruxsat qilmagan numussiz xitoy va boshqa g'arib davlatlar qudi xuddi kichik bolani yetigandek qulog'idan tutib men xohlagan yerimga olib beraman brmand yo san ishing bo'lmasa san uyoda o'tirbi man o'zi ham bir ko'ra ayish desa buning qo uniman qo'rqinchoq numussiz xitoyning gapiga qarab bundaq özgərdi və bundaq özgərdi deyilən şəkildə. Xoş, bu əlbəttə gözətçilər bundaq yalan təşviqatlar aldın değanla əfsus ki, mənim əfsus ki, boğğan bilan köpüncü xalqınki bu gün dünyanın bundaq bir yalan təşviqatlara aldın değan vaxtının ötkenlikini bildirir. Xitayna oyğurlarını xurlaş kılmışını suruşdı qilish təklifi təqdim edildi. Əlbəttə hər həftə digidəki Müşünde kanun lahisi, kanun teklifleri sunulu vatudu, kubul kılnu vatudu. E, ee, yakşı terakiyat elbette. Amerika havası verildi. 31. May Amerika Yanaş Palata azalırdın. Marku e, Rubio efendim. Devamlı Uygurlar meselesine. De. Yılladın bir an e, akitip turu bir e, palata azası elbette. Ve Jeff Merkle şikisi. Uygur ırkı kırgınçılıkının cevapkarlıkını sürüştü kılış ve cezalaş kanun lahisini oturuğu koyup. bu takhlif xitoy rejimini sharq turkistonda ijro qilayotgan vashi jinoiy qilmishiga qarshi zarba bo'lishini kutyotganligini bildirishdi uyg'ur erqi qirg'inchilikini bua bu javobgarlikni bu, surishtir qilish va jazolash qonuni ilgari ma'qullangan hammamizga ma'lum bo'lgan uyg'ur kishilik huquq siyosit qonuni va uyg'ur majburiy amlikini oldini elish b qonuna aylanib bo'lgan

Irqi qırğınçılıq cinayəi qlmışlara iştirak qılğan əmaldarlara vizə verməslik, vizə çəklənməsi qoşulması məsələsi ə, qatarlıq maddələrini öz içə alğan. Bu qanunlaisa Amerika hökumət orqanlarından irqi qırğınçılığın ziyan keçdikli ucuroğuçlara halqılıq yardım veriş və Xitaydan keçib sirrlı yaşayatqan Uyğurlarının mədəniyyət və dil mirəsini qorudash tələb qılınğanandır. Kinanç palatası üzvəsi Marko Rubio Xitay rejimi və irqi qırğınçılıq cinayəi qlmışlarıda

iltijo qilish Amerikaning qabul qilishga eng loyiq kishilar deb qabul qilishi va mavjud bor kishilarni tiz suratda ularning ishlarini tezlatish hal qilish masalasida yana bir qonun loyihasini, qonun taklifini o'tir qo'ydi bu xabarni ko'di albatta. xo'sh yeni bir xabarmiz kladi amerika yana 5 baxitni jazolaganii e'lon qildiya Hoş, dünyanın nerede bu e, kanunsuzluk e, şu perdenin aksidin başta insanlara başka görünüp durup kendi de bütün bozukçuluk ne numusluk ne kıldıran e, Hıtay rejiminin e, sertçilik eden bir söylem bunu. Amerika Maliye Ministerliği 6. İyon İran'ın balistik başkurulduğun bomba planı bilen münasibeti

muyanmardiki masillar bo'lsin xitoy davomlaqa arnaqsda zolimlarga yordam berdigan bir xususiyati boamda bu iron masalasidemi mə? navbatda shu cheklangan shu shirkatlarga davlat organlarga bu masillarni qurollarni setib berish masalasida ax Maliyyə Nazirliyi, Ömür Maliyyə Nazirliyi, Taşqi Mülkiyyətni nəzarət qilish xüsusiyyəti bu vaxtki bəyanatda cəzalandırılmış təsdiqlənən şirkət və şirkətlərin köpüyüncüsünün pul mumi ss qilanligini iranning ballistik boshqaruvldihan bomba taraqqiyotidagi muhim rolchilarni sazgur va halqili zabhast va texnik sha qulaylik yaratib berganligini bu sodiq qatnashuchilarni <laughs> e, iran davlat mudofaa ministirligi va qurolli qism ashyo va uning qaash tashkilotlardin para ismimagan tashkilotlarniki sanoat tashkiloti iran elektron sanoati qator o'zichiga oldianlii bildirdi Ondan başka ayrım ayrım halde İran'dan Beycan'daki harbi emeldarı Davut Damgani mu cezalaş sizimle kekir özlügen. Şeyh Sübdü de. O İran Devlet Müdafiye Ministerliği ve Kurallı Kısım Eşya Oburuti ıı, şirketinden hı Hıtay'dan mal seyitli ve ilişkine mes'ul münasifet işlerinin başlaştırılık sebeplik cezalanan. Yukur digendek beş ismi tefsirli halde tilg edilmedi. Amerika Saudi Ministerliği'nin ilan kılıçı ceza icra kılınan kişilerden mal mülkü tonutildikten ve münasifetlik Barlık, Suudi hareketi bulup mu Amerika'dan kılıvatkan Amerika şirketleri bilen varlık barlık sodusu men iyi kılındıken, çekilindiken. Hoş. Yani bir haber meskesek. Lager şahitleri Finlandiya'da cinayetlerini tanıştır diye. Ee, görmelerimiz elbette lager şahitlerimiz, e, halkımız bugün e, meyli bu e, Gülbahar Hatıvacı olsun, Kalbin Hırsızlık Hanım olsun ve Amerika'daki yani e, Zümrat Hanım olsun, ve ki yeni bir Gülbahar Hanım olsun, ee, Ömer Bekali Ali olsun. Bula şu yıkındı, şu yıkın ki bir kaç yıldım ben bulup mu? Xalip devlet edin naiti, küçülük, en nüfuzluk teşkilatlar olsun, parlamentler olsun. Uyadaki e, kişilik hukuk teşkilatları. Her yerler gibi verip, naiti ahitip bir şekilde Hıhtay'dan bu atılmış terbiyeleşme merkezde atavatkan. Hele hem dünyaya itiraf kılınmayı atkan bu numissizliklarni jinoyatlarni bevosita boshdan kechirgan shaxslar buli sud bilan nioyatda ta'sirli shaklda tushundiryotdi ularga bildiryotidi va buning albatta ta'siri shu yerda ilinyotganu'u qarorlarga ijobiy ta'siri bo'lyotdi bu qailarnii beii finlandiya bo'lgan finlandiyaga bilan ansiyadaki gollandiyadaki qalbiurxonim ishga kelgan 6. iyundan boshlab finlandiyada Bir Katar e, meyli parlamentin açıdığı olsun, sırtı da teşkilatla, parlament işçilik her kaysi partiyeler, da ki insan hakları, kişilik hukuk teşkilatları, e, her kaysi tarat kullar, mühim ahbaratla. şu an Finlandiya'nın en e, dağınlık kanallarından ziyareti, mesela MTV kanalı, Gülbahar Khatı Vajib ve Kalbim Mürsü bu kanalda mı, e, kanalda mı ziyaretini kabul bir yani, e, kısa bir film işledim. özleri bir vasıta baştan yokur yukarı de, Kıtay'ın cinayetlerini,

lotan nijis filallarning qabiy fillar biris e, ayrim suhbat qilishga tegishli bir tema inshaalloh oldimgisi kunlarda suhbat qilishimiz e, mumkin yillardan e, buyon xitoyniki vatinimizniki nurg'un joy e, qadimiy royullaniki ismlari xalqimiz tunib kalgan otalg'u e, albatta nurg'un e, vatnimizniki ismlarnin orqiko' orqisida urg'un tarixiy bir e, bir voqealik bir jarayon isboatlaydigan e, masavo buni butunlay xitoy oldishu bir birlab o'zgartib keldi xitoyning butunlay xitoycha ismlar bilan atab kel ya'ni tamoman bu millatning butunlay bu millatni ziknidin xuddi bu xitoyni xitoyni har qanday bir o'lkasiniki har qanday bir yerdan farqi yo'q şekilde üst piyetli bu şu evlatlarımız aşında e, e, bir kut halette çok basın da bunu söyle piyadalı halette kalıvatıdım. Yedinci haberde bu haber. Xtey Halk doğrudan. Atalmış uygulamalı mırayalık onu yeni partiye komutundan sekizinci umumi yığında. Atalmış Komünist Partisi e, Şinjan Uygurat Mümrallık Komiteti, Şinjan Uygurat Mümrallık Halk Hükümeti'nin Cenubi yukarı süpetlik terakkiyatını numussuzluğa karar bu yuqori sifatli taraqqiyotni har qandoq nejisqni qilmoqchi bo'lsan oldia andoq taraqqiyotini mandoh taraqqiyotini e, kambag'allikdan qutqazish u bu deganda iblos safsatini o' qo'yib turib xalqni man shunda aldab keldi hozirqahan buni ilgari surish uchun mani siyosit tadbir tuzganmishsizlar buni qarab chiqimaul janubiy jaoni yuqori sifatlik taraqqiyotni bir tutash fiola nomidan

b bu albatta biz suhbat qiandi tavsiylaa to'xtalamiz ya'ni bu rayonni amiyatda har atrofi butun shaharlarimizniki barliq shaharlarimizni atrofini qarab o xitoyni harbiy organlar diviziyani qandaq qoplianligini ko'ra olamiz unda atrofniqsa qandaq

ko'tarib Tadrijiy holatda asldiki nomlarni amaldan sharq turkiston xalqining aqidasi dunyo qarishini o'zgartirishga urinib qamaxit har xil bahonlar bilan qirg'in qilishni ham davomlashtiryotanlii bildiryatidi xo'sh demak bu haftadagi xabrimiz bulardan iborat qadrli ko'rinmalarimiz albatta dushman butun kuchi bilan bizni vayron qilish uchun yo'q qilish uchun mana shundaqa uyqudada ko'ginanladik e, harakat dushmanning tabiati bu bizlar ham uningga qarshi butun kuchimiz bilan e, harakat qilishimiz dunyoni orqamizga elishimiz chunki davoimiz haqliq davo bilan qat'iy bo'shashmasdan bu tajovuzchilarni bu numussizlarniki oxirlashadigan e, kunini yaqinlashtirishimiz kerak tezlitishimiz kerak alloh va taolo bizlarga chuqum nusrat berudi qalbi berdi buni ishonishimiz kerak chuqum g'albi qilamiz alloh va taolo umr umrbasi aytki kuni habrimizda hafta oxirida yana haftalik xabarda ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh